yerlarni o'z boshimchalik bilan egallab olish noqonuniy qurilmalar qurish ma'muriy yoki jinoiy javobgarlikka sabab bo'ladi. Ayni kunlarda kadastr xodimlari tomonidan hududlarda kuchaytirilgan yer nazorati tadbirlari o'tkazib kelinmoqda. Qarshi tumanidagi monitoringlarda yerga oid qonunbuzarlik holati aniqlandi. Qarshi tumani Nasaf masivi Uzumzor mahalla fuqarolar yig'ini hududida qishloq xo'jaligi xaritasining 708-qism kontridan yer nazorat tadbiri o'tkazildi. Yer nazorat tadbiri natijasida noqonuniy 6 sutli yer maydonida beton fundament qo'yilganligi aniqlandi. Kadastr agentligining Qarshi tumani bo'limi tomonidan Uzumzor mahalla fuqarolar yig'ini hududida yer nazorati tadbiri tashkil etilganida Lag'mon qishlog'ida yashovchi fuqaro 0.16 gektar yer maydoniga nisbatan hech qanday huquqiy hujjatlari mavjud bo'lmasa-da yerni o'zboshimchalik bilan egallab olib, noqonuniy ravishda beton poydevor qurganligi holati aniqlandi. Huquqbuzarga nisbatan ma'muriy bayonnoma rasmiylashtirilib, 51 million so'm miqdorida jarima jazosi belgilandi. 6 sutli joyda o'rab olib, 30 metr kvadrat joyga noqonuniy beton qo'yib, rishotga qilib o'rab olish maqsadida beton qo'yganman. Qonunni hurmat qilgan holda o'z hisobimdan buzdirib tayyorlashdi, chorasini ko'ryapman. Bugungi kunda Qashqadaryo viloyatining 16 shahar tumanlarida o'tkazilgan nazorat tadbirlarida aniqlangan yer qonun buzilishlari bo'yicha planshetlardan foydalangan holda yer nazorat tizimi orqali huquqbuzarlarga nisbatan tegishli choralar ko'rib borilmoqda.